Assalomu alaykum, Uzmaster kanalining hurmatli obunachilari. Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbekdamiz. Nazarbek mol bozorining yonida arzonchi akamiz firmasida yangi patcha sigirlarimiz kelgan. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Haqiqiy sut beradigan pulli yengil arzon sigirlarimiz kelgan. Kelaverasida bugungi sanamiz 19-chi oktyabr haftaning shanba kuni. Arzonchi akamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, bizani kutgan va sog'inganlarga. Mana bugungi videoni xudo hozir bombasi boshlanadi. Hammasi yangi tuqqan oldi, lekin hammasi zamondagi sveji. Shvetsiya original sichqon rang soskalari ham. Endi bugungi video boshqacha video bo'ladi. Ekrandan uzoqlashmanglar, xudo xolasa keling o'g'lim. Sizga pullari ham yangi bo'ladi. Alohida kepkani ko'tarib olasan. Assalomu alaykum ya hammaga, yaxshimisizlar? Tarchami yuribsizlarmi? Hojoyim, hojadodalarimga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Musofirda yo'qlaringga alohida assalomu alaykum. Tunu kun xizmatdamizni qo'ying. Adam bizga hamma Adam bilan biz har doim xizmatingizda biz. Adam bilan biz har doim xizmatingizda biz. Kalishdingizlami, smintandingizlami? Hammasi kelgan. Kelinglar. Ko'ringlar, kelinglar. Pulli yengillardan bo'ladi. Endi bizani hayotimiz davomchilari bo'ladi. Albatta. Mandan keyin xudo xolasa bashi bola xizmat qiladi sizlarga. Hozirda mana harakatda. Harakatda. Arzonchi aka. Liderlari, lider. Turishni qarang, aka turishni. Formani qarang. Gap bo'lishi mumkin emas. Hammasi sveji aka. Mana bularni qarang. Mana buni, mana buni. Molli formasiga alohida. Sizlarga yurg'izib bolalar bilan mana bichimni qarang. Formani qarang. 28 million. Yo'q. 28 million. Hazil pazil yo'q. Bomba bo'larganda. Bomba video bo'ladi bugun. 28 million. 28 million. Smetana sigirimiz. Ko'rsatib beramiz. Mana bu yerda ona bola sigirlarimiz. Birinchi qorin bo'lsa kerak, bilib turishingiz. 1. O'ng qarang. Bu 2, bu 1. 1. Ha, hozir hammasini avtografasini hammasini hozir tushuntirib beramiz. Tushuntirib nima qatta qanaqa? Arzonchi aka, pullari yengil bo'ladimi? Yumshoq bo'ladi. Endi o'ziga qarab hamma. O'ziga qarab. O'ziga qarab. Pullar arzon sigirlar ham bor. Shvetdan so'rashuvdi, shvetdan mana. Mana, shvetdi. Xorrozi kelgan, o'ng qarang. Shvet, bolani qarang. Bolani ham bergan, bolasi ham. Mana buni qarang, bunga nima deysiz? Qochoqlariga. Shvet. Bu ham otasi shvet, onasi rossiyskiy. Mana bularni qarang. Buzoqlarini qarang, aka, buzoqlari. Sigirlar kelibdi mana, aka. German shvet bor bitta mana, aka. Soskalarni bitta olib qo'ying shu shvetni aka. Shvet qilmagan aka. Bitta. Bitta olib qo'ying. Joning sog' bo'g'urlarni. Arzonchi aka. Sodiqjon, sen bolasini yetaylaysan, Odil amaqi onasini yetaylaydi. Qaysindan boshlaymiz? Qani sementaldan boshlaymiz. Sementaldan boshlaylik. Ha. Sementaldan boshla. Sementalni ko'rsatib beray. Soskalarni qarang, nima? Qirg'iz shvetini. Ona shvetlari. Joning sog' mazza qilar. Olgan odam mazza qiladi. Mana buni sal kaltaroq boylaylar bo'ldilar. Qo'shinikini ham qo'yib o'tdi. Birini ham qo'yaveradi. Indamay. Shvet, sementalni olib chiqing. Sementalni olib chiq. Sementalni ko'ramiz. Olib chiq sementalni. Bugun kelibdi mana shu sigirimiz. Hali sog'ilmagan. Ana nima? Aka, bolasi nobud bo'lib qopti. Bolasi bo'lsa 40 million, o'zi 28 million. O'zi 28 million. Bitta tortib qo'y endi ukam. Hurmatli tomoshabinlar, ikkinchi qoringa. Sutni nechta aylangan bilmaydi, umuman sog'magan. Bugun keldi, yo, bugun keldi-da aka bular. Bugun keldi. Keldi-yu, ketaman deb turibdi aka. O'ta polvon odam, o'ng qarang. 28 million aka. O'ta polvonadan. Mana hali qochmagan. Xudo xolisa endi kuylaydi, qochadi. Yana bo'g'ozga tug'uradi. O'zi juda yirik sigara ekan o'zi. Formani qarang. O'ta go'zal. 28 million. Shuna tarozga chiqarsadi, 800 kilo bo'lsa pul sanashadi. Bo'lmasa o'zimga qolaveradi. Kilosini mayli qo'ying, o'zi mana, mana shuni ol. Yo, narxi 28 million. Kami ham bor. Shunaqa. Kami bor, savdo qo'yinglar, mana 28 million. Boshidan. Bolasi bo'lganda juda boshqacha narx bo'lardi. 40 millionlik sigir bolasi bo'lsa aka. Sigirmasan sigir ekan o'zi ham. Navbatdagisi Galishdagi mollardan kelan. Sutni beraman degan. Akalarim, voy aka-ukalarim. Lakatsa deb yozinglar Telegramda, men telefoningizga ko'p javob bera olmayapman. Sababi savdoda bo'lib qolamiz. Lakatsasida chun bolasi tashlab olinaveradi. Safarda bo'lamiz. O'shaning uchun lakatsa deb yozib olsa, men har 5 minutda Telegramga qarab turaman. Telegram orqali gaplashamiz. Facebook qutildi. Gapni ochig'i telefonni tinmaydi lekin. Olib chiq qo'ying. Odiljon xolma keldi. Chachaqonasizmi? Qarang, formani qarang. Ana forma. Otga o'xshagansiz. Ana forma. Olibki bolasini ham. Oldi qarang. Bolasi buqacha. Bolasi buqachasidan birinchi qorin aka. Arqa tarafiga o'tingchi arzonchi aka. Yo'q, sekin. Qo'rqitmasdan.
Arzon aka, yoniga o'tirib oling. Nech pul so'rayapsiz narxini? E, tiyman molga. Mana. Mana mol aka, birinchi qori. Mana u kuchi yetmayapti. Ukam ham kuchi yetmayapti buqqasiga. Buni qarang. Ustini bilmaysan? Aka, mollar 30 tadan kam bermaydi. Lekin 15 ta. Hammasiga 15 ta deyuraman. Ha, Lubey molga 15 ta deylar, sababi sutiga javob bermayapti. Hech kim ham javob bergan yo'q, gapni ochib. Nech pul qilyapsiz, arzon aka? Obar boylaylar, obar beri. Obar boylaylar. Juda baqqat, bolasi ham, onasi ham. O'ta gazli uzun mol ekan deb o'zi. Gazli, gazli aka. Nech pul qilib beraman? 34 berishga qolsin. 34 million so'm. 34 million. Obar boylar. Hurmatli tomoshabinlar, mollar 34 million. Arzaydi puliga. Boshqa joylarda bilmadim. Ber anaqaga, diyorga. Arzon aka deb hamisha. Aka, bolasini yetaklamanglar, bola shu yerda turursin. Bolasini olib chiqib ber. Jamol aka, bundoq qiling. Oldin bolasi bilan onasini chetda olib oling. Mana, bolasi nima ekan buni? Bunaji. Bolasi mana aka. Bolasi bunaji. Mana to'rtinchi sigir. Onasini olib chiqing endi. Mana mo. Joning sog'. Ikkinchi qorin. Sekin, sekin, sekin. Sekin yurg'iz. Sutni ham bersa kerak bu. Ha? Sutni ham yomg'ir qorsa kerak bu. Men aytaman, 15 ta duraman. Boqishganda men qatdan mol olsam sutini so'ramayman, nechta beradi deb. Aha. 4 ta yilini butun bo'lsa bitta yurg'izaman. Tekis yurdim olib turaman. Qarab olaverasiz. E, meni qo'limda buni sut aka. Ana nima og'zida. Mana. Yemishini berasiz sutini olib. Ha, men qo'limdan bersam yeydi. O'shaning uchun meni qo'limda bu. Nech pul qilib beradi? Sila olsanglar, sizlarni qo'lingizda bo'ladi, nechta sut berishi. To'g'ri. To'rtta mana. Yemishni beradi, kim sut oladi? 34, 35 demay qo'ya qoling. 34 million. 34 million, 34 million ikkalasi. Ha. Yedirasizlar, ichirasizlar, sutni olasizlar. To'ppa to'g'ri. Lakatsa deb yozasizlar bo'ldi. Lakatsa desanglar. Kelishaversin. Nazarbek mol bozorining yonida. Raqamimiz. Yakshanba kuni Nazarbekda ham mol bozori bo'ladi akalar. Bo'ladi. Ha, kelinglar, bozorlarni ko'ringlar. Mana aka. Bozorlar bo'yicha o'ta yengil. 6 oylik bo'g'oz. 6 oylik bo'g'oz. Bo'g'oz. Suti ham bor. Hozir 22 ta suti bor. Hozir payt. Bolasi yo'q yonda? Yo'q. Bo'ldi. Qonida bolasi. Ha. 29 million. 29 million 6 oylik bo'g'oz. Ha, yangi tuqqanda aka 33 litr sut bergan birinchi qorinda. Gapdi yo'q, gapdi. Molni o'zi tushunadi, tushungan odam. Akalar 6 oylik bo'g'oz bo'lsa ham suti bor ekan, 22 litr suti bor ekan. Sog'ib ko'raverasizlar. Ha, sog'ib ko'raverasiz. 29 million so'm ekan narxi akalar. Endi mol. Xohlasa, rasa 3 oydan keyin rasa sezonga tug'adi. Lider, lider. Chempion. Ha, yaqindan. Mana akalar. Hurmatli tomoshabinlar, rasa tug'ib beradi, o'sha sezonaga tug'adi lekin. Simental ona bola mana, bolasiga bir itaga mana. Ha, bolasini gibrid. Xunajincha ekan-a? Yo, novoz emasmi? Novoz, novoz aka. Uzr, uzr. Mashdan ko'raman. Novoz. Birinchi qorin, xudo xolasi. Mana aka. Sigir emas akalar, xudo xolasi. Bolasi buqachasi ekan. Bolasi buqacha. To'rt hamma yo'q. O'ta yuvosh ko'm. 20 ta sut beryapti, 22 ta, 20 ta, 22 ta sut beryapti. Soskalarini olib qo'ying aka, soskalarini. Chelaydi, shunday qo'yib, bunday qilib savolga. Ha. 31 berishga qolsin. Ona bolaga 31. Laklarni bosib qo'ysa bo'ldi. Arzoncha aka, yomg'ir narxlari chiroyli. Bolasi novoz. Kim bo'ladi novoz? 31 million. Gap bo'lishi mumkin emas. Obor boy. 31 millionga akalar mana, ishqvoz bo'lsa telefon qilinglar, bolasi gibrid ekan. Bolasini ham olib qo'ying. Qo'ng'iring. Endi qora buqadan qochgandi. Yo'q, yo'q. Mana uni olib chiqing. Narxi zo'r lekin. Mana shu yerda olib chiqish kerak. Mana shuni. Bolani akalar, shoshilmasak bo'lmaydi. Simental 31 million. Bolasi buniki nima ekan? Bunaji. Bunaji. Hammasini yoshligi. Qora rangidan ekan-da. Hammasini yoshligi. Mana qarang, sigirni. Suskalarini olib qo'ying. Ana qarang. Ha, joningiz sog' bo'lsin. Gap bo'lishi mumkin emas. Joningiz sog' bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin. Aylantiring Odiljon. Mana bir o'tiga ana shunaqasi emas. Bolani qarang. Bolani. Sigirni qarang, ostida. Sigir ot jonivor, kishnab turadi. Baqvat, polvonidan aka. Ha. Mana sigir. Nech pul qilib beramiz buni? 30 desam urush berishadi. 28 berish qolsin. Bittada 2 million kam berish qolsin. Qoliga boringchi. Mana aka jonim. Mana qarang. Qana bor. Shuna emizishadi, sog'ishadi. 28 million. 28 million. Gap bo'lishimiz. Narxlari bugun chempion. Ha. Buni olib chiqasizmi? Olib chiqadi. Olib chiqing. Bunda jup-jupiga yetaklaringizdan mollardan olib chiqinglar. Shvetlar. Shvetdan ikkalasini olib chiqinglar, deyor. Hozir bolasini alohida ko'rsatdim. Uni ham olib chiq, uni ham. Bolasi turaversin yonida. Turaversin. Bolasi xunajam. Birinchi qorin. Birinchi qorinni qurtchag'ida mana akalar. Bitta tortvor. Ha. Jupiga yetaylar, jupiga yetaylar. Mana qarang. Dahshatli ikkalasi ham. Tort, tort, tort jonivor. Ikkalasini bitta joyda oladi. Samarqandli akalarim bor. Bir joyga ketadi. Bir joyga ketadi. Joning sog' bo'lsin. Tort, tort, tort. Mana bolasi xunajam, shvetniki nima ekan?
Şvetskiya qonacı. Qonacı, ha? Ha, ikkalasini ham hammasini yozdi. Qaytaringchi menga, ikkalasini ham birga. Ha, endi qarang, ikkalasini yurg'izdi. Endi bitta-bitta tortadi. Bo'ldi. Ha, bitta-bitta tort. Hisobni uni ol o'g'lim. Qonayni ham boshqachasi ekanda o'zi hamchi. Mana shvetskiya. Mana birinchi qorni ko'rib oling. Rossiyskiy bilan shvetdan chiqdi, ha? Ostini qarang buni, ostini. O'ta go'zal. Hamma yog'ini qarang. O'ta go'zal. Qarab ko'zingiz to'ymaydigan sigirlar, aka. Uni. Arzonchi aka. To'lab ber. Nech pul qilib beramiz? 34 qilib beramiz, 35 emas. Qo'shimcha xonajon. Birinchi qoringi. Sigirni podshosi. Podshosi bo'ladi sigirni. Onasiga o'xshagan sigir bo'ladi. Ha. Shvetni ham ko'rib turibsiz. Mana haqiqiy german shvet. Ya emmayapti. Toza german akalar. Toza german. To'xtatganda so'skalarni ko'rib qo'ying. Arzoncha. Mana festivalga chiqqan. Go'zal bo'lib ketyapti. Dahshati. Ana Yevropalarda festival birinchi qorin. Birinchi qorin. Mana. Yoniga turing, ikkita rasmga tushib qo'ying endi, yoniga turing. Nima qilding? Ikkita rasmga o'pib yakunlang. Manimi? Ha, yakunlangni qo'yib yuboring. Oldiga o'tsangiz boshqacha turar ekan. Arzonchaga nech pul qilib beramiz? Nima deysiz? Nech pul qilib beramiz? 32 bersin. 32. 32 million, ha? Ha, 32 million. 32 million berasiz. Mana mana joning hisobi. Mana shu nuqtalarim bilan beraman. Gap yo'q, bolasi buni ajinchi ekan akalar. So'skalarni olib qo'ying, aka, so'ska. Savdo qilasizlar. Mana. Ha deb ani Yevropani ko'rmanglar, bizani ham ko'raveringlar. Nazarbayda ham bor. Bitta gap esimga tushib ketdi-da. Nima gap? Bolasini olib qo'ying. Bolasini qani bolasi? Mana. Voy, bakkini qara, bakkini qara, bakkini. Yaxshi, zo'r. Voy, bitta tort odil, yana mana shu yursin sahnada. Qaysi? Mana shu. Shvet-a? Shvet yursin. Boshqatdan. Boshqatdan. Mana shu tarafga tortsinmi o'zi? Ha, qoshlarini qarang, shvet qoshlarini. Ko'zini oldi deb qora qoshlarini. Aka, juda go'zal ekanlarga. Ha? Juda go'zal. Chok go'zal. Chok go'zal. Chok go'zal. Ana. Ashqim bani deboradi, aka, turkadagi akalari turkchani ham qobaroq keladi. Ashqim banim deboradi. Gap yo'q. Narxlari ham yaxshi. Hozir mana xunajillarim o'zi bunaqasi o'zi yo'q u bunaqasi. Yo'q, kam, kam. Narxi mana chiroyli. Bunaqasi yo'q u, aka, kampir kampir shvetlarni ham 48 deyishyapti, 40 million. Bunday olib qaraganda Kampir shvetlari aka. Narxi ham yaxshi, svet o'ta go'zal mana shu hozir. Birinchi qorin. Birinchi qorin deb bo'ladi. Bunaqasini chiqazmaydi hech kim aka. Arzonchakada chiqaveradi lekin. Ha. Shoshilamiz akalar. G'ildiray bo'lib qo'ya, yelinni qara. Gap bo'lishi mumkin. O bolasi. Ha. O'n qarang endi ona bolasi. Voy, bile. Opchiq, opchiq sovutma davlar. Shohi ham o'ziga juda kelib o'rgan ekan. Opchiq. Mana. Ostilari mana akalar. Mana bolasi shvetdi. So'skalari o'ta uzun sigir bo'ladi ana shu. Ha, o'z bu aka buchi? Ha. Chukko'rang bo'ladi bolasi. Chuk. Ha, boshqacha rang. Mana chukko'ni qarang. Mana chukko'ni qarang. Mana seni. Ana. Birinchi qorin. Bolasini olib kelinglar shuni. Birinchi qorinmi bu? Ha. Ya dahshat ko'rlagan. Eng popu sigirim mana shu bo'ladi. Olib tasidan-da? Olib tasidan. Ana. O'ta yarki sigir ekanda o'zi. Voy, sigir katta, bagati. Qalin sigir. So'skalarni orasi ham bir qarich, bir qarich. Sog' maza qilsin ertalabda. Obunachilarimiz olib borib olib uyda. Okay, siz bolasini olib kelib bolasini. Stakan to'yib kelinglar. Nech pul qilib berasiz buni? Ha, bolasini ko'ringlar, keyin narx aytaman. Hozir aytsam, voy, bu namchi qimmat deyishmasin. 36 desam, voy, bu deyishmasin. Bolasi bilan-da endi. 10 millionlik buzog'i bilan, aka. Mana. 10 millionlik buzog'i mana. Onasi juda xavotir olyapti bolasiga. Bola ham xavotir oladigan-da, qarasangiz-chi. Ko'kraklarini oling. Kukulkalaridan. Ko'kragini oling, mana ko'kraklarini. O'ta baqvat sigir bo'ladi-da. Sodu. Olib boring, baylang yoniga. Ona bola qilib ko'rsatinglar, nech pul qilib beramiz? Sog' bo'lgur. Ha, arzoncha aka. Bolasini boylay yoniga, 36. Aytdimi? 36, 10 millionlik buzog' yonida. Endi to'xtasinlar. 36 million so'm ekan aka, sutini narx bilmaydi. Yangi kelganda endi bo'lsa kerak. Aka, 15 ta deyaveraman. 4 ta yilni butunligiga 15 ta sutga javob beraveraman. Menda 30 ta bersa ham 15 ta deyaveraman. Olib borgandan keyin arzonchi ukam, otangga rahmat. 35 ta, 30 ta beryapti. Demasa men sigirni keyin aytasiz menga. Gap yo'q lekin. Ey, o'ta chim. Mana, o'ng qarang, o'ng qarang. Juda mehri bor. Mazza qildi bola. Bittasi 10 millionga so'rab turibdi, endi bolasini sotmadim. Bola ham buzib yuboradi baravurib, aka. Zo'r ekan, zo'r ekan. Ha. Birinchi qor. Mehri jo'shib turibdi, o'ng qarang. Ona degan zot shunaqa ekanda. Ha, 15 yil sigir qilishar. 36 million. 36 million kami bor akalar. Ha. O'ng qarang. Men bolaga nima deysiz? Qani?
Bunun uçmadı gari. Ben böyle gene mi dedin? Tabi. Kunacınca. Ha? Onası bana. Hani? Tart bitti canı varlı. Hani? Vay dört. 29 beş olasın. 29 milyon bolası. Özümüze okşayan kara bollekiz. Ha bolası mı ne? 28 beş olasın. Tamam. 27 deyince ne mi bularken? Desem de uğrama. 27 mi? He, kevursun. Vay gel ya. 27 mi ne? Gel ana. Pul dolattı ki. 27 milyon soğuda kolası. Cep pul giriş kozmaz bize ki. Cep pul giriş kozmaz bize. Abunatçılar bana mezak alıp he. Oğlanın bereket olsun. 27 milyon. 27 milyon kim var? Canı insan olur. Sigirle kub. Ekele. Etileken nahla etil uğrası da soğuda kolası lafda kolası. Toppet olur. Nahla arı bütün yengil pişir uğrası. Bolası ne? Bir tok koyun ki orkadan da bollarını. Bolasını uzayam eke 8 milyon lira zor. Yaşı zor nahlarda. Ne ne? Bugün eti yapıyor ama orada ki azam çeke. Nahları öte yiyin. Değil mi? Bunu seninki hunacın mı? Yeni de bilmiyemiz. Hala aç görmedik. Mal da karayın kötü. Hala mal et. Çiğer diyor mu? Tamam karayın. Bak karayın. Bak. Bak hem bak bana. Bak. Veliken baklardan dedi. Kaytar. Ekele. Yani insan abu bu. Sekin kaytar, sekin sekin. Çok güzel. Su, vay, bunu belki unçumça sigirge bitmiydi ki. Aa, nola belki de yaşlı. Sus kelen garin, para ala sus kelen. Zat sigirde ki. Adı tort bir akıb yakıt tort. Alo. Tort tort. Firma zatlarda. Hmm. Sütü bir ara koyar bula. Yalan, yapala, yer bağır sigirle ki. Gel bir yok. 29 bir şakasın. 28 dedi, arzam çekti. Ha, bıptı 28 bu. Böyle bu. Bol. Ana ana karayın, sigirler köplüğüne. Bunakaları harika. Yakınlaştırıp yakınlaştırıp var, ne şu joylarda? Bana. Hı. Bu da yakışı. Ne? Bunaka benzere. Ben bunu karayım. Hemden ki. Ne ki? Bunu karayım. Zor eken sigir. 28 bu oldu bana göre. Mezze kılıp soğuzsun. Dehşet yerliler bana. Ya konu koşunuyla katıgı açıp durması yetersin. Ha. Diyen koyu bula Allah kılası. Bola ne okuyun? Yenge tutun, sveji. Çileye koyu mezze soğuk içine. Kunacın çekin eken ama. Onasını özü. Odil, mən şikirəsin, cüpü gibi tört de sən olsun. Hani ha? Hı, mənə, mən şikirəm, mənə, eke birinci qorungi. Bolanı qarayın, ayy, nimiyəkən bolası? Bukaki oxşabdır. Bukaki, erke edib, odamlanı yetədi. Kuzları, kuzları. Bu hayvan, bukaki. Kunacın mı? Hani, kötü hem notu. Nekinci? Hı. Bukaki oxşabdır. Kunacındı. Kuzları ne, kuzları? Erke, kız bola edib, insanlarını yetilədi. Bu arada çınar. Bu le hayvan. Apçıkayın yanına, eko onu apçıkayın, bana onu apçıkayın. Mamun, mamun, he. Cipriki yeterek koyayım. Belki karayla, ikkelesine bakayım. İkkelesine belki bir hılı o, ey. Cani, sabı bir, ey. Bir hılı belkilerim, he. Hımm. Adar bitti yurgoz kesin hiç bu yeçil günçü. Tart ikkelesin cipriki yendi. Ketti bana. Ketti, cipriki. Cipriki canım. Hı. Bu karay. Cipriki yeter. Mene, mene sigir. Bir cöyge ağlayamanda geldi. Vay dat. Dehşet bu lan. Bu lan. Bu lan. Bu lan. Yorup. İkilesi. Yorup hem koyardı. İkilesi. Sigirde zor iş öttü ki uğrası lan. Kaytar olayım ben. Bu lan. Kaytar olayım. Okey. Törtte cayda. Üçte cayda bu muydu? Törtte cayda bu lan. Törtte cayda bu lan. Haa. Üçte cayda. Koşumçası bu lan. Üçte cayda sigirle başka. Haa. Bu lan. Bu da satılmıydı. Bazarda satıladı. Belki. Ne çok kolay arası mı? Bak kare. Bak kare. Berhal mı ne? Ha 28'den. 28'den ketti bana. Ketti bana. Nahını kıvalı orası da ben ona. Bak kare. Hunacı ne gel? Sen kayda var oğlum. Vallahi rezil geldi oğlum şimdi. E simit aldım ben oğlum. E bana onu bana. Sen keçe videoyu alıp bizi koyma yapıp bizi. Yani. Bana kare yani ki. Bana tuğdu. Bugün tuğdu mu? He tuğdu. Gel oğlum şimdi. Apçık oraya. Namını karayın. Bunu alayım ben zaten. Çırayı. Çırayı alayım. Birbirinden güzeller işte. Tuğdu bana. Yine erkeğe deydi. Yine erkeğe deydi. Nemeye gelip ki kırmıyorsan o da mesabını bulursun. Bu kaça değil? Bu kaça. Bu kaça. Tart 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 tart. Yani. Bu kaça. Bolası kol olsun meyle. Meyle he. Onanı tart. Onasını açıyor. Okat, okat diyordum oğlum. Hmm. Yiğidi, çeyreti sütü görüyor orası canavarla. Hmm, canavar. Sveci bolası mı? Sigara zor herke. Hani? Sveci bolası mı? Tart, doğru git o. Doğru yürü ne? Hakkı git olsan. Doğru yürü. Onga ne bola? Bugün topuktu da bu. Onga ne? Ben ne bola? Bola hem yüreğim mi yürümeyim? Ha, gari. Sigara alayım, sigara alayım, sigara alayım. Bolası muhummez. Onası muhum. Onası muhum. Bilem yapala. Dehşet, dehşet. Hay canin ne? Hemen atın o. Yaxşı. Esen aman kutulu aldı. Yaxşı.
34 milyon. Bolasi qocha. Bolasi bu qocha. Narxlar mana akalar o'zi yaxshi na. Savdolab olsalaring bo'ldi sizlar mana. Polvonadan. Tortsizlar bolasi mana. Bo'ldi, qaytaring. Qaytaring. Qaytar, qaytar. Mana sizga. Odob bo'lsam ukam. Qarang. Qarang. Sigara zo'r. Ya zo'r ekan, yapaloq o'ta go'zal. Yapalog'idan. Shapalog'idan deydi mana aka. Hali og'izda aka. Endi to'g'ri. Qani uni. A, o'shani torta qo'y. Olib chiqing-chi. Torta qo'y o'shani. Bolasimi ekan uni? Yana erkak deydi. Yana nima aqli bor ey? Ha, molli bolasi bu. Buqacha. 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 Ha. Buqacha bolasi mana aka. Delavoydan bo'ladi. O'shani Delavoy, Delavoy bu qachadan. Turishini qarang. Yo'q, onani qarang. Ona ham dahshat. Tortib olib qarang. Voy, dod. Go'zallik boqaman deganlar. Krasata. Krasata? Krasavitsa bo'ladi. Krasavitsa. Ha. Krasata. Ya, chiroyli, chiroyli, shunaqa. Krasavitsa. Krasachi deganmi? Ya, shunaqa. Siz gapingizga tushunib ham bo'lmaydi. Ha, qarang. Qaray. Adan. Yuruvni qaray. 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 Umringizdan baraka toping. Yashin. O'ng qarang. Ek gap yo'q lekin. Yashin. Narxi 35 desam, urush berishadi, 34 bersa qolsin. 34 million so'm. Birinchi guli. Ya, bir. Sigirni guli. Qurtchog'idan kela olaman deganlarga. Bolaga juda mehribon degan. Gap yo'q lekin. Boyla, boyla, navbatni ber. Bunaqasi kam. Bolani qo'yib yubor. Bolani akalar, shoshinamiz. Ha, bolani qo'yib yuboringlar. Go'zal, go'zal, haqiqiy go'zallar akalar. Bu partiya o'ta chiroyli mo'lda keldi. Mashalloh deb yozib qo'yasizlar akalar. Ha. Tak, mana shu smetal buqachasini olib chiqaylik. Bo'ldi, bo'ldi, hozir olib chiqamiz. Bunga ham navbat. Buqacha ekan akalar. Buqacha bolasi ham. Ha. Buqacha. Smetal urqqa qo'yilgan ekan. Smetal buqadan qochgan. Ishqvozga sotiladi. Bolasiga ishqvozlar telefon qilinglar, onasi ham sut beradi lekin ostini qarang. Ancha sut bersa kerak bu jonivor. Ha, endi xudo xolisa beradi. Endi eson-omon qutulib oldilar, beradi. Nech pul qilib beramiz ona bolani? Ishqvoziga. Ishqvozigami? Ha. 29 berishsin, 30 demaymiz. Bolani o'zi 7 million aka. Ovar boylab qo'yib. Navbatni beraylik, navbatni boshqasiga. 29, 28 deylik. Bo'pti, siz aytgan yuraveraman. 28 kam. Bo'l, siz aytgan yuraveraman. Onasi mana akalar. Bolasini sutga to'ydirsangiz, xudo xolasa, bir kattani, bir kichkinani gapiga kirgin deydi aka ustozlarimiz. To'ppa to'g'ri. Kami bor, savdo qoladigan. Sigirlar lekin bugungi sigirlar qalay? O'ta dahshat, puli ham yengil. Ha. Sementalga zo'r naqaytingiz 28 deyapsiz. Duvarraman deyman. Mana yana bittasi. Mana tug'di bu ham. Bo'g'ozingizda tug'di. Bolasi nima? Ha, xunajin. Xunajincha. Xunajin. Bugun arqonga tushdi. Onasi tigida yuradi, ha. Yomon go'zal-ku bu. Go'zal, onani ham qarang. Onani ham topib qo'ying. Onani ham topib qo'ying. Onani o'zi. Ha, bolasini ushlab turinglar, onani bitta yurg'izib kelsin. Mana bolasi. Bolasini olib qo'yinglar. Ha. Bolasini olib kirib ham qo'yinglar. Olib kirib qo'yinglar. Mana shu sizga xot. To'g'ri, ehtiyotga olish kerak. Mana tort. Svej bolasi mana. Yangi motorlar mana aka. Bakki qarang. Bakam bak bo'yapti mana. 2 3 4-inchi qorilarga endi o'ta boshqacha sigir bo'lib ketadi. Birinchi qoringa aka. Birinchi qoringa tug'di mana. Ha. Ha, bunga ham 34 berishursin. Narx bir xil. Ha, sigir kelasi ham chempion, ana mana bir xil. Yaxshi, zo'r. Kelasi bir joyga ketsa ham bo'ladi. 15 yil sigir qilishadi mana. Kamida. Ketdi. Olib kel yana. Olib qo'y, mana bolasi novvosda. Buqacha. Buqacha. Bolasi buqacha ekan-a. Bir oylik. Bola novvos. Birinchi qoringa. Olib chiqing. Mana. Sigir bazim bu yog'i. Sigir bazim, sigir bazim. Ya, mana manzaraga qarasin-da, manzaraga, yorug'ligiga qarasin. Yorug' joydan ovuringlar. O'zi mani fermamda sigirlar kulib turadi-da. Odam kelsa. Ya, noto'g'rim aka. To'g'ri. Mana sigirlar istaras, issu, chiroyli, xushbichim,
ko'zga yoqadigan sigirlar quloqqa yoqadigan gaplar mendan bo'ladi. Ha, kulib turadigan sigirlar shu. Yaxshi, narxlari ham yaxshi. Nechta qilib beramiz? Erkak bolasidan. Olib boringlar. Buqacha bolasi bilan 29 ga yasha olsangiz, 29. Nima? Buqachalar. Va buqa 99 kodi bilan 106 4 kod mana raqam, 1000 nomi. Telefon raqamlari. Lakasasi bo'l. Ha. Nech pul narxi, arzon chaqa? 29 berish oqasin. 29 million? Ha. Mashib bolasi bilan bo'lyapti. Mashib bolasi bilan. Bitta ko'ringlar. Mana 29 million ekan, kela. Siz qarang, oxirdan boshini ko'tarmayapti. Yidi qo'ramon ekan. Arzon chaqa? To'lab ber. Bizim muxlislarga xudo xolasi kelgan odam mos ketmaydi. Yo'q. İloj borcha xudo xolasi narxi bilan qilib, ha? Kanishmi? Aytilayotgan narxidan ancha tushib berasiz. Aka, ha, shuncha sigir qayoqqa ketyapti? Yer yutib ketmayapti, aka. Kelyapti, ketyapti. Nima qana, ichkarida ham bormi sigir? Voy, men bichi siz nima yo'q. Ey, ba'di yana bitta sigir bor ekan. Mana. Boshim aylanib ketdi sigir ko'pligidan. Qoshim tog'amiz sigiri. Gap yo'q lekin. Mana. Ana mana. Ha, bitta yulg'iz mashina ham. Mana. Gap yo'q lekin. Bak, tegini qarang buni. Sveji xonadon. Tegini qarang. Sveji xonadon. Tegini qarang. Ey, dahshat. Orqasidan bitta tegini olib qo'ying. Yangi chiqib, ko'chib chiqqan xonadonlarga-da, aka. Bilami? Ha. Lekin ortiqcha zo'r ekan. Ya 24 berish qolsin. 24 million? Ha. Bolasi nima edi? Xunaji. Xunaji. Xunajincha. Yangi bolasi bilan, aka. Olinglar, ertalabda sut, qaymoq, qatiq jiyanlarim ichsin. Gap yo'q, gap yo'q. Narxlari mana, ha, arzonchi aka. Avvalambor arzonchi tog'amga salom. Qani, nima bo'ldi ola sigir? Qaysi, bu tug'aman tur, keling. Mana mana shu bitta zo'r sigir bor ekan, narxi mana, lekin. Aka, sementalni bunaqa narxdan topa olmaysizlar, gap ochig'i. Mana sigir ham sotiladi. Tug'i, tug'i deb turibdi. Vot-vot tug'adi, xudo xolasa 1-2 kunligi qolgan, aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Narxi ham bomba narxda bo'ladi mana sigirni. Nech bo'ladi? 35. Umringizdan baraka toping. Otangizga ming rahmat. Yaxshi 39 bormadingiz. Ha? 39 bormadingiz. U menga yarashmaydi. Yarashmaydi. Mana buni qarang. 35 million akala mana sigirimiz. Shoshilmasak bo'lmaydi. Birinchi qoringa to'g'ri. Ha, tursa ham o'sha narx. 34 qilib berasizmi? Martmisiz? Qilib beraman. Qo'lida. Gap gap. Kami ham bo'lsin. Endi ja uyat bo'lib ketadi. Aka, men 34 millionga tug'sa ham shu narx. Mana. Gap gap. Gap gap. Bitta gap beradi. Gap bitta. O'zimiz ham bitta paddelkalarimiz ko'p, o'zimiz bitta gapimiz bor. Bizdan baraka top. Mana shu sigir do'ri. Sigir. Shved. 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 Bo'g'oz. Aka, 8 oylik bo'g'oz. 23 million. 23 million, ha? 22 ga ham berib yuboraman. 21 ga berib yuboring. Berib yuboraman. 20 gacha. Endi qiynalaman. 20 ga beraman. O'zi 21 ga olganman. Saxiyligim. O'zi 21 ga olgan. 20. Bo'pti 20. 20 ga ketdi. Bo'ldi 20 ga ketdi. Ish qilib. 20 millionga ketdi. 8 oylik bo'g'oz. 8 oylik bo'g'oz. Bir oydan keyin bu sigirni 20 million tugul 23 millionga oladi. 25 ga ham bermaydi, aka. Bermaydi, bermaydi. Men bolasi bilan uni qarang, 24 ga ketdi. Mana formani qarayapti. Mana sigir lekin. Formani qarang. Ham qarayapti, ham. Dahshat. Bichimni qarang. Bichimni qarang. Daha 34 ha. Bichimimga o'xshaydimi yo'q? O'xshaydi. Gap zamay birinchi qorin. Arzoncha ekan. Qozuqlarim. Mana sigirlarimni qozig'i mana shunaqa hammasiniki. Sog'ib maza qilishaveradi, ha? Pov, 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 pov. Qozlar bormi? Onasi kuch qaytarib turibdi, akalar. Ichkarini ham birov ko'rsatamizmi? Mayli, mayli. Qizg'anchilik qilish yo'q, aka. Borimizni ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Mana shu bitta turg'izor, jiyanim. Sekin-sekin, ha? Turg'iz, turg'iz, turg'iz joni yo'q. Sekin ehtiyotkor bo'ling. Voy, voy, dod. Mana mol. Mana mol. Apple kan sif quruq qo'ydi. Quruq, quruqdan sipirib yuboraman. Bolasi bormi buni? Ha? Bolasi bor, bor. Bet tur, bet tur. Jiyanim, Yago. Voy, chiqardim ondan, ko'ryapsizmi? Sementallarni. Aka. Mana mol. Keling, bitta molni olib qo'ying. Mana. Sutni beradigan rossiyskiy. Chujan, chujan. Qancha kerak? Hov. Qomqari. Sutni beradigan rossiyskilardan. Kelajagi bor mollar, soskasi uzun. Nech pul qilib berasiz buni? Bitta yaqinlashtirib ko'rsatib yuboring soskalarni. Narxi ham qiziqda. Narxi ham qiziq? Nech pul? 30 ga yasha qolsin ona bolaga. Shoxlarini qarang. 30 millionga lekin o'ta chiroyli narx lekin. O'ta chiroy. Anaqa mashina bitta yetaklar bor, kel Odil. Kami bor. Odil.
Hey Odil! Kep tetele bak. Lekin ki, az önce ki buna kayın halette azadalıkta saklaştığım özü asan iş mesela. Odamda iki tam olgu karab kondan kola deki. Kere olsa. He, 70 tam olgu karabımız deki. Uşan için telefonla Allah'a emin diye, akkelerim, mükellerim hapı bulmayla. 70 tam olumuza bu. Kerebesen. Ha, menga shu lakatsa lakatsa deb yozib yuborsa 99 kodi bilan 106 44 shaxsiy mani o'zim raqamim. Aha. Ha, 0909 ukamniki. Lakatsa esa bo'ldi. Ha. Mol bormi deyishmasin, to'g'ri keladi. Yo'q, mol bormi degan gap ishlatishmasin. Lakatsa arzon chakki bo'ldi. To'g'ri kelaveradi. Mana shu qorani bitta olib chiq, mana shuki bitta olib chiq. Mana aka, mana qarang. 7 oylik sementar. Aha. Qonni doktori mana kelib tekshirib olsin. Kerebesen. Nechta? Kerak bo'lsa. Çu canım, çu canım. 7 aylık bağız. Karupkanı karayın. Rasa sezonu tutar. Çu canım. Haltalanı. Bak. Bahaybatı. Sütten çıktı. 30'dan bir kan verirsin. Albat. 29 milyon agen. Mene karayın. Mene Mehmet'ten olayım. Oldu. Bütün korpus çüksün. Koştama, koştama. 29 milyon mu şimdi? 29 milyon. Sütten yor varsa gereği bu. Yani yor var adamı, çiz var adamı. Tutukken de malum böyle. Ben ben derse demeyeyim ben ki. Bu oldu. Lekin. Peşenali gider. Yelinde yam sabi yaradık da halası. Tört deyilini ge, ye biçtiki cevap. Yelinde kaç sorun? Kanlı bolası ge cevap. Lekin ben tuğulmayan halde boğaz nerseye cevap vermeyeyim mi? Kunacım. Bir litre veredim mi? Kırk litre veredim mi? Peşenali gider. Topa doğru. Mersiniz gelpiz yaptın lagi. Ben ge ha, bana. Ben okey, ben bunu bitti okem. Bitti okem, bunu o geldi. Aha. Bana moğuluz. Sen canı sağ kuş kaytar tört kuda halası. Aha. Yaxşı. Burası da hava atıyor mu? Evet, kursat. Bana nasıl geldi? Mamana kare. 30 milyon dediniz mi? Ha, ya birken dedim. 29? Ha. 29 milyon agen. Canuar kare. Yine. Yine bu bak. Gövde arası gereken agen. Hop, joy gibi. Kunacı mı? Bu kaçar mı agen orası? Olası mı? İşsiz değil mi yoksa gerek? Kunacı ne diyor? Hadi şimdi sen. Ha. Kunacı. Ne bu senin balası var? Var elbette. Az zaman çeker. Ho. Bu yağda yakın hem onlar bunlar. Bunu kursatın mı? Hem onlar. Bunlar hala tayyormaz. Peki mol var. Buraya. Mol var. Mollu gülleri var ki. Mollu. Peki azad alık ki. Yüzü çıra öyle karayasına geldi. Bana karayın akre soğuk ki ap bal geçe durdu. Geldi. Hadi bitti dağına nime yok. Kadın bası var orası da. Hidem yok değil. Hidem yok hakikaten. Hı. Hidem yok. Hidem yok. Hid, hid yok. Yürüyün. Hem mukumu hid yok. Bitta chiqardi, bitta. Ha. Mana mollarni, tegini qarang. Mana. Mollar tegini qarang. Xo'sh, joningiz sog' bo'lsin. Ana unisini qarang. Falon litr sut beradigan sigirlar. Mana mana ularni qarang. Gap yo'q. Mana sigirlarni endi bitta oyoq o'tinglar aka, mana shundoq bo'yim bilan. Sizning bo'yingiz bilan baravar pashti. Mana. Kelasan aka. 40 ta berib turganlari bor. 40 ta degan. 40'tan 2 kan berişe kalsın. 38 berişe kalsın. 38, 38 milyon. Telefonları yansın mıydı? Ne kadar kolaymış? Arzan çeke, soğuda izi versin. Sağ salamet bölüyle, hürmetli iki ülkelerim. Fakat sizler için hizmette bize misafir yurt duyurken iki ülkelerim. Sağ salamet vatenge kaydıyla. Muhammed Oğaynım gel, salam. Muhammed Oğaynım var. Kaşkadar'ı alıyorum. Sağ salamet vatenge kaydıyken orta. Keliyle ki. O da halıcı. Mollarımızı kop. Fakat lakatsa da bir hastayla bol. İş bitti oraya. Görüşkünce sağ salamet bolydı. Ömrünüzden bereket atmayın. Kegen o da mal gitmezsin arzdan çekin. Kuda halese hareket kılamızı mal mülemket kılışke. Topa doğru. Abone bu megele abone bolasıyla. Orta hale gel yuvar türüyle telegramdan silkesini. Hadi biz takılıp. Like bas koyuyla. Kuda halese çimpiyon mollarına afkilişte hizmet ile de bolamız. Sağ salamet bolydı. Rahmet.